Assalomu alaykum, hurmatli Fayzli xonadon kanalimizning obunachilari. Biz bugun alakazi, ya'ni arma gulini ko'chirib o'tkazamiz. O'tgan safargi videoyimda xuddi mana shu gulni barglarini kesgan edik. Esingizda bo'lsa agar, mana hozir yana barg chiqargan, mana bu katta barglari. Bolalari ham katta-katta bo'lib qolgan uji. Buni bolalarini ajratib, alohida-alohida tuvaklarga ko'chirib o'tkazamiz. Endi buni ham xuddi o'sha avvalgi videolar, bitta videoda ko'rsatib o'tgan usulda shoxa yordamida ko'chirib olamiz. Buning tagida kartoshkasi bor. Ushanga ehtiyot bo'lib olish kerak. Mana ko'rib turibsizlar, hozir ehtiyotkorlik bilan gulimizni ajratib olamiz tuproqdan. Hozir buni ikkita bolachasi bor. Ona gul va ikkita bolacha, uchalasini uchta tuvakka ko'chirib o'tkazsak bemalol bo'ladi. Mana mana ildizlari ko'rinib turibdi. Buni o'zini ozgina qimirlatib ko'chirib olamiz. Mana gulimizni ko'chirib oldik. Ko'chirib olish jarayonini batafsil ko'rsatishga qaror qildim. Mana gulimiz ko'chirib oldik buni. Endi buni tuvaklarga ekamiz. Endi gulimizni bolachalarini ajratib olamiz ona guldan. Bu haqda video qilganimda sizlarga aytib o'tgan edim. Ona gul gullagandan keyin bolalaydi deb, mana bolalagan. Mana. Mana ikkinchi bolasi. Shunda tortsa o'zi ajraladi. Mana bu yerda o'sha 3-chi bolasini kartoshkasini chiqarayotgan ekan mana. Buni ikkimiz shart emas, chunki o'zi bizda shundoq ham 3 ta katta gul bor. Bu gulni yana bitta ko'paytirish usuli mana bu yerida ko'schasi bor. Shu ko'schani bu uchun ana guldan voz kechish kerak. Kesib olib eksa mana shu ham bitta gul bo'ladi. Mana shu aynan mana shu gulni shu usulda ko'paytirganman. Bu gulni ekayotganda e'tibor qilishimiz kerak. Mana bu o'suv nuqtasi ko'milib qolish kerak emas. Shu joygacha ekilsa bo'ldi. Bundan buyog'i o'zi o'suv nuqta hisoblanadi bu gullar uchun. O'shaning uchun tuproqni o'shanga moslab solamiz. Ya'ni o'lchab turib, mana o'lchagan holatda ushlab tuproq solamiz. Tuproq hamma joyga kirishi kerak. Shu narsaga e'tibor qilishimiz kerak. Ayrim gullarni ekayotganda o'suv nuqtasi tepada bo'ladi, chunki ular bir barg ichidan barg ochmaydi, tepasidan o'sadi. A bu barg ichidan barg ochib o'sadi, shuning uchun uni o'suv nuqtasi pastda bo'ladi. Uni ko'mib yormaslik kerak, gulimiz chirib ketadi. Kommentariyada ayrimlar yozibdi, bu gul zaharli. To'g'ri, bu gul zaharli, lekin buni barglari emas, barglardan chiqayotgan shirasi zaharli bo'lgani uchun bu gulni ekish, o'stirishga ko'pchilik qo'rqadi, lekin chiroyi o'zgacha. Uyga, aynasa mehmonxonalarga kattakon barglari bilan juda ham ajoyib ko'rk bag'ishlaydi. Shuncha qo'rqmasdan uyda o'stiraman o'zim. Har yili ham uyda o'sadi. Har yili bahorda yerga olaman, kuzda mana shunday tuvaklarga ko'chiraman. Qolgan bolalarini sovg'a qilaman. Ko'pincha gullarni sovg'a qilaman. Shu paytda bolalarni sovg'a qilib yuboraman. Ana o'sha nuqtasini ko'mmasdan ekib oldik gulimizni. Unga ham suv quyib chiroylab qo'yamiz. Taglarini yaxshilab bosib qo'yamiz. Ahamiyat beringlar, gullarni ko'chirib o'tkazgandan keyin salqin yelvizakdan, ya'ni skvozniy shamoldan uzoqda saqlaymiz va bunga bu ko'chirib o'tkazilgan gullarga karnelinli suv quysak ham bo'ladi. Ildizlarni yaxshi mustahkam tutib olish uchun
Bitta bolasini 2 bo'ldik. Endi ikkinchisini o'tkazamiz ko'chirib. Buni ham xuddi shu usulda. Usulini usul nuqtasi hali ochilishga ulgurmagan. Mana shu oq joydan ushlaymiz va ekamiz. Aliya guli, ham chiroyli gul. Ochilish ochilganini, gullaganini video qilgan edim. Agar kanalimni kuzatib borayotganlar bo'lsa biladi. Bahorda hali buni yerga ko'chirishni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Batafsil ko'rsatib bering deb kommentariyaga yozganlar ham bor, hammasini. E'tibor bermaysizlar tuproqdagi xazonlarga, sababi hozir ayni xazon payti, kuz tuproqni uy sharoitida o'zim tayyorlaganman chirindini. Shuning uchun ichida chirimay qolgan xazonlar ham bor. O'zi 15-20 kun turish kerak edi bu tuproq hali, lekin hozir ko'chirib o'tkazishni ayni mavsumi bo'lgani uchun gullarni kechik bo'lmasin deb tuproqni olaverdim. Mana endi ona gulni ko'chirib o'tkazamiz. Mana bu sarg'aygan joylari eski o'sha kesilgan bargidan qolgan joylar. Ularni olib tashlaymiz. Ko'zchalar o'zi ochilib qoldi. Agar bu guldan voz kechsak, bir nechta gulga ega bo'lishimiz mumkin. 1-2 ko'p ko'zchalar juda ham ko'p. Har bitta tagining bargining tagida bittadan ko'zcha bor mana. Xo'p, buni ham o'lchab olamiz. Buni pastroq eksak ham bo'lar ekan. Shunday qilib qo'yamiz va bunga tuproq to'ldirib ekamiz. Umuman olganda hamma gullar xuddi shu usulda ekiladi. Sizlarga bir shu obunachilarga, gul shaydolariga, gulga qiziqadiganlarga uy sharoitida chirindi tayyorlashni ham ko'rsatib berish niyatim bor, lekin hozir vaqtim bo'lmaganligi uchun ko'rsata olmayman. Bunga ancha taxminan 2-3 oy tursa, o'sha tayyorlagan narsangiz juda yaxshi bo'ladi. Men tayyorlaganimga 2,5 oycha bo'lib qoldi, hali bor edi. Biz gulimizni to'ldirib ekib olaveramiz. Gulni juda ham katta ekish shart emas. O'zini jussasiga mos to'kib ekiladi. Men hozir o'zini jussasiga mos to'kib ekdim deb o'ylayman. Bahorda aynan shu tuvakdan yerga ko'chirganman. Hozir yana o'sha tuvakni o'ziga qaytarib o'tkazib qo'yyapman. Qishi bilan shu tuvakda turadi. Bahorga, ya'ni bahorda yana yerga. Martni birinchi oxirgi 10 kunligi. Erta bahorda o'tkaziladi. Buni ham suv qo'yamiz. Suv qo'yayotganda tuvakni aylantirib suv qo'yishimiz kerak. Ko'chirib qo'yganimizdan keyin suvni quyib suvni tuproq to'yunguncha bersak, ildizlari yaxshi joylashadi. Keyin suv qo'yib. Men unaqa darajada tajribali gulchi emasman. Shunchaki qiziquvchiman, gul o'stirish juda ham yaxshi ko'raman, mani hobbim. Xatolar bo'lsa agar, oldindan uzr so'rayman. Lekin men har yili mana shu usuldan foydalanaman. Aynan o'zimni uslubimni sizlarga ko'rsatib berdim. Videolarimizni kuzatib boring, kanalimizga obuna bo'lishni, like va podpisatsiyani unutmang. Agarda qanaqadir savollar bo'lsa, sizlarni qiziqtirgan, kommentariyaga yozib qoldiringlar, albatta javob beraman. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar.